Hürmetli studentlar, hemmimiz diqqat qilamiz. Bugun yana bir yangi darsimizni boshlaymiz. U bo'lsa hammamizga yaxshi tonish hozirgi zamon Uyg'ur adabiyoti. Ya'ni bugungi kunga qadar hayot bo'lgan, ham shundaqla buning ichiga Qozog'iston o'z mustaqilligini olgandan beri 30 yilning ichidagi adabiyotimizning taraqqiyoti hisoblandi. Mustaqil Qozog'iston o'z mustaqilligini elib, o'zinglar yaxshi ma'lum, burun Kengash ittifoqi davrida Qozog'iston yozuvchilar ittifoqida bir necha seksiyalar yuz bergan bo'lsa, Qozog'iston o'z mustaqilligini olgandan keyin ko'pincha adabiyotimizni taraqqiyot yuzlagan, umuman Qozog'iston adabiyotini taraqqiyot yuzlagan seksiyalar yo'qolishga boshladi. Shuning ichida bugungi kunga qadar saqlanib qolgani Qozog'iston Yozuvchilar ittifoqining endiki albatta birinchidan qozoq bölümü, shuningdek rus bölümü ham Uyg'ur bölümü. Faqat bugungi kunlikda 3 bölümlar Qozog'iston Yozuvchilar ittifoqi endi faoliyat olib beradi. Endi bugungi kunga qadar Qozog'iston Yozuvchilar ittifoqining a'zosi unvoniga, ya'ni ataqqa ega bo'lgan bari yo'qi 30 ga yaqinlar yozuvchi, shahar yozuvchilarimiz bor. Bu albatta keyingi davrlarda bo'libmi, oxirgi 30 yilning ichida Sovet ittifoqi davrini tortib o'zining ijodiyati bilan faol ish olib berayotgan adiblarimiz bara dunyoning o'tish sababidan o'rniga adabiyotimizni taraqqiyot ettiradigan shoirlar chiqishga ojizlik boshladi. Biroq tamamen yo'q deb aytolmaymiz. Masalan, bugungi kunga 2017 yilga qadar bo'lishi kerak Qozog'iston Yozuvchilar ittifoqining endiki Uyg'ur adabiy kengashini boshqargan Ahmetcan aka Ashiri, bugungi kunda Baurchiq artikelini o'qiyotgan kimdi bizda? Nijatya. Kim o'qiyotdi Baurchiq artikel degan asarni? Mana shu asarning muallifi Ahmetcan aka Ashiri boshlagan Yozuvchilar ittifoqi bo'lgan. Undan keyin bugungi kunda Qozog'iston Yozuvchilar ittifoqining endiki Uyg'ur adabiy kengashini Patugul Maqsadova shoira, filologiya fanlarining nomzodi boshqarib kelyapti. Endi yana bir narsa hozir bugungi kunlikda shu shoirlik bilan ham ilmiy ish bilan shug'ullanayotgan Patugul Maqsadovaning ismini olsak bo'ldi. Ham shundaqla filologiya fanlarining nomzodi Gulnora Avudova degan shoira hadimiz bor. Shundaqla bolalar adabiyotida keng ko'lamda qalam ta'rif qilayotgan adiblarimizning biri u Avud Masimov. Shundaqla ham bolalar adabiyoti ham cho'nglar adabiyotida she'riyatda amgiga singib kelayotgan Eminjon To'xtiyarov deganimiz bor. Shundaqla yozuvchilar qatoridan kelgan bo'lsak, Telman Nuraxunov degan bugungi kunda biz Nuriyeva bilan Akimova o'qidik demay. Beyishdiki Do'zax degan shunda bir qatorda Sarodan kelgan yigit, Savdo nomli kitoblar bilan yaxshi tanilgan Telman Nuraxunovning ismini atash bo'ldi. Ham Baysiyatda nomi butkul Cumhuriyatga dangliq bo'lgan shoirimiz Jamshid Ro'zaxunovni Abduxoliq satira janrida bo'lsa, o'zining qalamini ta'rif berayotgan albatta hammamizga yaxshi ma'lum. O'z vaqtlarida 10 yildan oshiq mobaynida faoliyat olib borgan Shavkat Show teatr studiyasining mudiri Shavkat aka Nazarov bugungi kunda bo'libmi shu mustaqil Qozog'iston o'z mustaqil olgandan keyin Uyg'ur dramasininki komediya janrini yaxshi taraqqiyot etkazgan adiblarimizdan birini deb shu kishining ismini atsak bo'ldi. Shundaqla cho'ng mo'tabar shoirlarimizdan Abdug'ofur Qutlukov, Abduxoliq Mahmudov qatorliq shoirlarimizni aytsak bo'ldi. Shundaqla bugungi kunda Muhammad o'qiyotgan Durna Mashirova degan shoiramiz bor. U yoqqa ham shoira ham yozuvchi, ona mirosi, behuda o'tmagan umr qatorliq
kitaplarının avtori. Bugünkülükte Muhammed Ana Mırası namlap romanını okuyatıdı. Bu romanı Uyghur teatrda spektakl bolup sahneleştirip koyuldu. Hem köpçülüğünün alkışıga sazaveri boldu desek boldu. Endi muşundan bir qatarda Kelman Rahimov bayağı biz proza janrında öttük hem poeziya janrında mı yitik derecede kalem tevrik yatkan ediplerimizden biri. Yani bir keldiğimizde bugün külükte muşunda biz konu janrını bugünkülükte yani bir itip ketilgan narsamiz yaş şairlarımız mı bunu 40 yaşının töönü bolgan şair yazgıçılarımız mı ahırkı 5-6 yılda edebiyatımızga kirip geldi. O bolsuma şairem Baratova, William Molotov ki bunu alaytan varis bölümünde dersimiz bölündü. Alaytan bir sağ bölündü. Şu vaqtda yeni edeplerimiz bilen mümkün Zoom arkalı konferans ötkünümüz mümkün bolsa şu edeplerimiz bilen telefon numaralarını vermiş, şular bilen intervyu ötküzse real şahslar bilen mesela üçün bir çoğun bir baxt bu hesabında ular bilen intervyu hem bugünkülükte men atagan şair yazgıçımızdan hemsi hayat. Şundaqla bugünkü hazırkı zaman edebiyatıga özünün ülüşünü koşkan, lekin bugünkülükte aramızda yok edeplerimizin nima ismini ataş oruluktu. Ular bolsuma Savuçan Mehmetqulov degan şu Sadardan Nadek'ten çıkan Panfiyof nahiyasındaki şu 2005-2006 yılı şu fevral ayında dünyadan ötken edibimiz. Bir yaxşı o kişinin yaxşı tanıdığım sebebi mening dastlabki toplumumni, yani 2005 yılda çıkan mening Armın namlıq toplumumga redaktorluq bolgan şu Savuçan Mehmetqulov. Şundaqla Dolqun Yasınov degan şairimiz bolgan. Mana şu yaxının ismini ataşma Saud İskender degan bası. Hem şundaqla edebiyatda bugünkülükte şiir yazımısıma edebi tenqidçilermi edebiyatımızın taraqqiyatiga nayt muhim rollarni oynagan hem şu tenqidni yaxshi taraq etkizgan. Bugünkülükte ularning ismini mi ataş oruluq hem til edebiyat boyunca özünün emdigini sındırıp yatkan Ruslan Arziyev, Alımcan Tılıvaldi, Şairem Baratova qatarlıq alımlarımızma Gülnara Avutova, Patigul Maksatova, Rahmetcan Yusuf qatarlıq alımlarımızma bugünkülükte Uyghur edebiyatının taraqqiyatı üçün özünün ülüşünü qoşup keyatıdı. Endi biz bugünkülükte ənənəvi janr boyunca, yani eser yazgan ediplerimiz toxtu. Endi bugünkülükte dünya özü qanchalik derecede yeni janrlarını keşif kıldı. Bugünkülükte başka edebiyatlar, İngiliz bolsun, Nemis bolsun, Fransız bolsun, hatta qoşun devlet Ruslar bolsun, qanchalik derece taraqqiyatda. Biz qaysi tarafni asqaymiz? Mana mush to'g'risida men hozir yani slayd orqali bir qor tushuntirib o'tay. Bundan keyin qolgan savollaringlar bo'lsa, o'zinglarni qo'shsanglar bo'ldi. Endi bugungi darsning mavzusi zamonaviy Uyg'ur adabiyatining tarixi va taraqqiyoti. Zamonaviy Uyg'ur adabiyoti degan o'zinglar yaxshi ma'lum. Aytib o'tdik, o'tgan yilning 90-yil, ya'ni Qozog'iston o'z mustaqilligini olgandan beri bugungi kunga qadar 30 yilni o'z ichiga oldi desak, xatolashmaymiz. Endi mustaqil Qozog'istondagi Uyg'ur adabiyotida qandaq eserler yo'riq keldi desek, birinchi poeziya janrida an'anaviy barmoq vaznidagi she'rlar taraqqiyatdi. Barmoq vazni, ya'ni bu barmoq bo'g'im soni bilan hisoblangan turaq qafiyalar muhim rol o'ynaydigan barmoq vaznidagi she'rlar taraqqiyatdi. Shundaqla butkul dunyo yuzi bugünkülükte yaxshi ommaboplikqa aylanayotgan she'rning turi u modernizm, postmodernizmdir. Bunu yani keyingi dersimizde o'timiz bu she'rning yangi turi. Ya'ni har qanday narsani yo'shirin sifatda keltirish bu xalqarалық darajada nihoyatda bu tarixiy vatanimizda Adil Tunyaz, Chimengul Avut qatorliq ikki shoirimiz bor.
Şular mana şunda modernizm hem postmodernizm yolu bilen şeiriyetimizin terakkattirip kyotodu. Şundakla proza janrında bolsa 2007 yoki 2008 yıl bolsa gerek. Rus tilida bir Uyg'ur jigitniki fantastiklik romani yo'q ko'rdi. Mushu sayyorlar to'g'risida ham o'zining o'y fikrini fantastik bu dastlabki Uyg'ur adabiyatiga rus tilida bo'lsa, lekin Uyg'ur jigiti yozgan roman bo'lib hisoblanadi. Uniki u Uyg'ur tiliga tarjima qilindi. Dastlabki faqat bir talla fantastiklik romanimiz bor. Ham shundaqlar bugungi kunlikda oddiy romanlarmi bor. Zamanı romanlar da bu romanlar dediğimiz bu günlükki turmuş hayatımızın tasvirleydiğin romanlar köplep izleyiş başladı. Mesela onun biri Serhat'ın kelgen jigit degan okuğalar bolsa, lekin beştiki dozaq deb qo'ymiz. Bu zamanı izleyen, mümkün sevda deb Tilman Rahmat'ın 2000'li izleyen bir roman var. Şu romanı yazıp tapsam, naytı bir kızık. Onu dikin Mahbus degan Alımcan Bavdinovning romani bu. Shunday yaxshi 97-yilgi G'o'lji voqeasiga bag'ishlangan roman. Mana shunday zamoniy romanlarimiz ko'p. Endi dramaturgiya sohasiga kelgansak, bu albatta dramaturgiyamiz bizning bugungi Uyg'ur teatri bilan chambarchas bog'liq. Tarixiy shaxslarni aks ettirgan romanlarimiz yo'q ko'p bugungi kunlikda Uyg'ur teatrimizda taraqqi etib qo'yilib kelyapti. Biz aytgandek, Muhammad o'qib kelayotgan Ana Mirasi nomli romani shundaqla drama asar bo'lib qo'yildi. Shunda bir qator Ba'urchiq Artekin o'qiyotgan bizda nim bor. Nijat bor, umuman sahna asari bo'lib qo'yildi. Shu yaqinki Ahmad Joshirning Yolg'iz Yolg'iz asarimi qo'shildi. Shunda bir qator Umar Muhammadiyning Lutfullo Mutallibning hayoti va ijodiyati aks etilgan, Iqbolxonning hayoti va ijodiyati aks etilgan drama asarlarimiz vujudga keldi. Bu Qozog'iston o'z mustaqil olgandan keyingi yetkazgan cho'ng utuqlarimiz. Endi bugungi kunlikda izlash jihatdan, qurilish jihatdan biz adabiyot janrini 3 ga bo'lamiz, ya. Poeziya, proza va dramaturgiya, ya'ni nasriy, nazmiy ham dramaturgiya deb. Endi buni ma'no jihatdan bugungi kunlikda mushu 3 janrga qo'shilgan hammasini ma'no jihatdan cho'ng 2 turga bo'lib o'tirdi dunyo adabiyotida. Bu zamonaviy adabiy janrimizning birinchisi bu adabiy tanqid janri. Ya'ni buningga biz burundan yozib kelayotgan hikoyalar, roman, povest, novella, she'rlar, balladlar, shundaqla nimlar rivoyatlar ham kiradi. Buning ichiga hozir ko'pincha rivoyatlarni o'zlarimiz yozish boshladik. Bu zamonaviy adabiyotning birinchi janri, ya'ni adabiy tanqid janri deb hisoblanadi. Buningga shundaq oddiy burunqi an'anaviy jihatdan kelayotgan yozilayotgan asarlarimiz kirdi. Hem zamonaviy adabiyotimizning amaliy janri deb ikkinchi janri bor. Bu prikladnoy deb qo'yamiz. Amaliy janr deganda bugungi kunlikda uni faqat biz o'qib qo'ymay, ham uni film, yana bir narsa o'tkazishga shundaq ikkinchi janrimiz, uning ichiga bugungi kunlikda butun dunyo yuzida biz kinolarni ko'ryapmiz, ham uning hujjatli filmlarini ko'ryapgan detektiv, mistika, thriller, fantastika, boyvik, mana shundaq janrlar, endi muhabbat romanlari, melodrama, avantyurlik roman, tarixiy romanlar bizda tamamen yozilmadi desak bo'ladi. Endi detektiv degan janrni yaxshi bilsizlar, har qanday bir qilmishlik ishni targ'ib qilish, qilmish detektiv degan, mesela ko'p detektiv seriallarmi bor, bu o'zinglar ko'rib, buning hammasini yozdigan bizda bunday aytganda kinochilik taraqqi etmedi. Shuning uchun bundaq janrda yozayotgan odamlar oz. Endi bu kelajakda sizlarning qo'linglardan keldi degan o'yda, haminglar chunki adabiyotni o'qib kelasizlar, haminglar kino ko'rishni yaxshi bilsa,
Şu görüp bir ilhamlanıp özаңлап бүгінгі өзіміздің hayatını ilinip bir detektif yazsanlar buldum. Mahallemiz hazır internetning keng taraq etish jihatdan ma'lumotlar bu atqa voqealarni hammamizning tegini hammamiz yaxshi bilyapsizlar. Shuni savotinglarni bayqayandagi rasmiy stil yoki bo'lmasa hujjat ishlar bo'yicha bo'lgan savotinglarni tikam qo'shib bayqa stillar to'g'ri o'tdik-ku birinchi dars. Buni shundoqlam qo'shib shunaqa bir detektiv yazsanlar bo'ldi. Mistik yazsanlarmi bo'ldi. Endi eng butun kinochilikqa mümkünlükte dakikada kassaviy film dedi ғой. Мұшындақ nimlarni yazgan bu thriller. Albatta eng yaxshi qiziq ham qolaylik bo'lgan janrlarni bu fantastika, fantezi deb qo'ydi ya. Jiq kinolarni ko'rsanglar janr degan qarasanglar, masalan, fantastikaning o'zi mümkünlükte biz fantastika deganda bir talla bir burunqanimki rivoyatlar ko'z oldimizga kelsa mümkünlükte o'zi bir necha turga bo'linadi ekan. Masalan, oddiy fantastika o'zi, ikkinchisi ilmiy fantastika. Ya'ni ilmiy fantastika. Bu degan naушный jiq kinolar bor, masalan, qanaqa kinolar desam bo'ldi. 2000-yillarda shunday bir yaxshi film yo'q kelgan. Bu filmni aytdi Дорогая, я уменьшил детей degan film bor. Mesela shundoq beri. Bu shu vaqtlarda bir ilmiy jihatdan aytib bir qiziq film bo'lgan. Bir odamning bu filmda bu bir odam shundoq bir apparat yasaydi, bir zotlarni necha ming hassa kichiktirgan qilib yasab, oxiri hech qanday bir ilmiy jihatdan bu hech kimga dalil bo'lmaganki, dokazat qilmaganki, bu hammani tashlab ketgan vaqtda balsi oyoq ostidan kriketni yapacak, şunu oynayıp, şunu komutsak çekip kriketidu. Şu aparatla teketidu. Yani tekke vakta şunda kırp şu pomcakni ivala dedi, datsın işxanası kirgen vakta, aparat işlep ketedi. Balla küçükten en küçük dereceye şu çümüldüğümü küçük derecede bulup kaldı. Onun için şu nimdeki sezgüleştilerini gösteren ait bir kızık ballar bağışlangan ilmi fantastiklik eserlerini muşunda film çıkaran. Ondan sırf kendiki onu ужас деп қоймыз ғой. Мушында фантастиканы yazғанлары бар. Mümkünlükte Голливудты болсын, Болливудты болсын, найты бір yaxshi taraq etgan edebiyatning janri. Mümkünlükte biz asqaymiz bu jihatdan. Ana mushu jihatdan taraq etsak biz Uyg'ur edebiyatimizni taraq etdi deb aytdim. Endi dramlar kelsamsak, melodramlar. Bugungi kunda ko'rayotganlarning hammasi melodrama. Bu belki bir yazgıcı yoki bo'lsa rejissor tarafından yazılgan romanlar bu. Melodrama deymiz, muhabbet romanları deymiz. Endi avantürlük roman degan qanday roman? Avantürlük roman deb o'zinglar bilan yaxshi ma'lum 2006-2007 yillarda bir film ommaboplikqa ega bo'ldi. U filmning nomi Troya deb ataladi. Ya, shu film ko'rsanlar 300 Spartans degan kinolar bor. Mana mushuning hammasi avantürlük romanlar qatar kirdi. Yani sezgüleşti, priключение bo'ldi da. Shundaqla avantürlük fantastik romanlar bor. O qandaq deganda bu chet elliklar qalamsaq, masalan, o'zining qahramonlari Gerakl deb qo'yamiz ya. Shundaq bir qahramonlar to'g'risida yozgan romanlarni avantürlük roman. Shuningdan bir qatorda tarixiy romanlar bor. Tarixiy romanlar tarixi ham melodramaga yotadi, ham tarixiy romanga yotadigan o'zinglar yaxshi bilgan Altın Eser, yani Великолепный век degan film bo'lgan bu, he? Butkul Qozog'istonni, butkul O'rta Osiyada ommabop bo'lgan. Mana mushunima belgilik bir yozuvchi tarafidan yozilgan desak xatolashmaymiz. Mana bugungi kunlikda zamoniy Uyg'ur adabiyotning bizni taraqqiyotda qanchalik darajada biz nimalarga qo'l yetkazdik, nimalardan asqavatimiz mushun to'g'risida qisqacha aytib o'tdim. Hem de sizlerge sual. Bugün küllükte sizler qandaq yazgıçını bilsizler zamanı. Hem onun qandaq eserini okudunlar. Kim etip bereleydi? Dolunaz birinin degizki vatı okudayım ya. Ben Telman'ın Rahman'ını okudum. Değişti ki tozak.
Бейіштікі дозақ, е? Қандақ әсерке ол? Беріпсіз қой, қалғаш баға салғанда деген, о тоже ашту Тельман Нұрахуновныңки. Әнде, қалғаш ұғысы ма? Ұғыс салғанды ма? Қалғаш ұғысы, шум ұлма Тельман Нұрахуновныңки. Әнде, сіз німніке бейіштікі дозақ деген әсәріне қандақ жанрға ятқыз алайсыз? Бәйме айтып кеткенше, қайсы жанрға ятқыз алайсыз? Роман. Тарихи му, яки muhabbet романы му bu, яки bu sərgüzəçilik roman mu, qandaq qaysına ятқыз алайсыз? Яки adil bir zamanı roman mu bu? Malum bir çeşit soğuk buldu. Qılmadaysiz Dilnaz? Tehirlikqa yatırdı çocuk. Qaysınınqa? Tehirlik. Evet ben bir şey bu kaydı. Aha. Çəmədim. Börüne bir şey öldüreceğiz o rütüyemço. Aha. Yağmur sınırlarda kişiye ötkenin keyin aşını kurtuldu. Tırıl gibi de. Keşir türlü tehirlik kandı. Tırılmaydı o köz aldığı keldi açtı Göz aldığı börü. keldi o tırılmaydı o. Tırılmaydı börü. Göz aldığı keldi. Ya şunun si aşın sözleri o. Börek anı sözler var. Tehirlik bu. Ya o tehirlik emas o. O özünü aşağı nomusqa çıdımay qoyanda o yaq nomuslanğan halda şu adamlar bilan yaşaşqa men layiq emas degan oy bilan o tağda yaşaydı o yaxı. Yaxının özü küçük tarixi var, özü küçük hayat sezgüreçlerini hiç kimge gitmez şundaq ya. Adamda neçə yıllar mobayında keçib gördü ya. Hatta bu xalq arasında bir bunday aytganda nemçaq bo'ldi. Bir rivoyatga aylandı bu yaxı. Her qanday so'zlar bo'lib, ba'zilar bir qo'qsa, ba'zilar buni ko'rishga armon qilgandek darajada ya. Shundaq birinlar jutkatsa ashundan ko'rib ya. O'lgan ustida tepgan. Mana shundaq aytib o'tdi. Yana kim zamonaviy asarlarni o'qiyotdi bizda? Muhammad sen qayerga ketkazgan bu yoqman zamonaviy asarlarimizdan biri Ana Marasi degan. Почти что 20-сini o'qib qoldim. Qandaq asarga u nimga bag'ishlanganka? Anla to'g'ridoq, Anlaning qiyinchiliklari shu zamonlarda nim qilgan o'tgan qiyinchiliklarni o'zi bolalarni o'stirib, o'zi nim qilgan короче, ashtaqo. Daqda bu asarda Muhammadning asarda sen tek to'liq o'qibomdan revolyutsiyaning oldidagi, ya'ni Kengash ittifoq qurmay turgandagi zamondagi onlar bilan keyin mustaqil nima Qozog'iston kerak, ya'ni Ikkinchi jahon urushidagi onlarning qiyinchiliklari, keyin Qozog'iston o'z mustaqillik og'ichi bo'lganimda ham Qozog'iston mustaqil o'zini olgandan keyingi onlarning tarixi aks etilgan nihoyat bir isil bunday aytganda detektivlik desam bo'ldi bu asarni. Bir uningga yat qilsak bo'ldi, ham bir hujjat sifatida bu. Aniq faktlar. Bu odamlar aniq shaxslar bilan aytilgan odamlarda bularmiz. Shuning uchun bu detektivlar qatoriga yat qilsakmi bo'ldi. Biroq aniq bir detektivni bildirmasmi? Shuningga yaqin janr sifatida qabul qilsak bo'ldi. Bu janrni chaqan o'qib bitirishga tirish. Yani kim Şahidem siz kimning asarini o'qiyapsiz? Ne? Mo'min Hamroyevnikini men to'liq ararsiz. Sizning dastlabki roman, mana Uyg'ur adabiyotidagi dastlabki roman ya. Bu nihoyat qiziq. Siz o'qib bo'ldingizmi hozir? Ha, o'qib bo'ldim. Biroq sizning bu zamonaviy adabiyotni o'qiyapmadi, buniki kelajakda yana muhokama qilgan bo'ldingiz bu. Yana Ali Nur siz qaysi asarni o'qiyapsiz? Endi chiqmadi sizniki. Ali Nur. Chiqmadi endi. Alapek va Saxinur siz
Xalil Hamraevning ma'lum she'riy to'g'ri umar opatmi? Men Xalil Hamraev 93 yıl dünyadan o'tgan, Qozog'iston mustaqilligini elib 2 yildan keyin u yoqning zamonaviy adabiyotimizga salkicha ulush bor deb aytsak bo'ladi. Umuman Xalil Hamraevning she'rlarida siz nimani bayqadingiz? Umumiy mavzu qanaqa mavzuga? Общий bir mavzu deymiz, umumiy bir mavzu qanaqa mavzu? U yashagan jut to'g'riliq ko'p aytgan, ko'pincha. Ana jut to'g'riliq aytgan. Şu jutning odamlari, şu jutning yana odamlari to'g'riliq. Yana ben maşını to'g'riliq ko'p aytgan deb tushundim men o'zim. Durust, asasen o'zining jutiniki Xalil Hamraevning taxallusimi Dexan shoir deb ataydi. Demek u yoqqa shu yezi hayotni, yez nafasini o'z tug'ilgan jutini bo'lib, uni jutga bo'lgan muhabbatini aytdi, keng darajada tasvirlagan adiblarimizdan biri. Dilara, siz nima o'qidingiz? Ovozni qo'shing. Vale, yani ben Şayim Şavayev'ninki povestlerinden hikayelerini okudum. Nimaro birinci Yo'qolgan qalam degan povestida birinci Yezitli mektep to'g'riliq deydi. Potom muhabbet to'g'riliq bo'ldi. Qolgan nimalarda hikoyalarda turmushlar to'g'riliq, kundalik turmushlar odamlarning nimalari. Ish faoliyati to'g'riliq aytadi. Yaxshi. Umuman burungi adabiyotimizdan hozirgi adabiyotimiz to'g'risida men hozir jiq leksiyalarni Platonskiy solima. Shu yerda o'qib, sizlar men 2-3 leksiyani solman onun ichiga. Chu? Sana shuning ichida jiq olimlarimiz aytgan fikrlar bor, umuman tadqiq qilib yurgan olimlarimizning so'zlari bor, shoir yozuvchi o'zimizning so'zlari bor, oddiy bir xalqning bugungi adabiyotimiz bo'lgan ko'z qarshi to'g'risida gaplari bor. Shularni jiqqan holda zamonaviy Uyg'ur adabiyotiga sizlar o'zinglar ixchamlab bir 3-4 betlik qilib leksiya yozib kelsizlar. Debtiringlar. Keyingi darsda kim qayerni yozib oldi, kimning fikri sizlarga yoqdi, mayda muhokama qilgan bo'lamiz. Keyin davomlashtiramiz. O'sha Uyg'ur adabiyotining taraqqiyoti to'g'risidagi mazmuni kelasi, ana mavzularni, mazmunlarni olgan shuni to'g'risida aytamiz. Shu to'g'risidagi leksiyalarni hozir Platonskiy solima. Hammamiz birlikda shu leksiyani ko'chirib yozamiz. Hammamiz shu yerda atalgan adiblarning biriniki, zamonaviy adabiyotimizga biriniki, shu yerda ismlar atalgan adabiyot biriniki ijodiy faoliyati to'g'risida bir-birlab ma'lumot to'plab keldim. Men shu adiblarning ismlarini yozdim sizlarga. Shu adiblarning ismlarini o'tganki men bergan kitoblar orasidan tepib, hayot ijodiyati to'g'risida qisqacha sayt yasab, yoki doklad retidmi o'qib, faoliyati bilan zamonada qisqacha tanishib o'tamiz. Keyin alaydan har birisiga to'xtab o'tamiz. Hozircha sizlar qancha darajada ma'lumot to'plab olsa, shunga bilishda shunday topshiriqni kelasi darsga o'rlab kelamiz. Savollaringlar bormi? Ma'lum siz degan kitobni o'qigandan keyin-chi, nima subotigacha yozsizlar degan-ku. Ana kichkina uzatsak bo'lmamda ma'lum. Siz yezing birinchi. Siz 65 yezing edi. Siz yezing, yezib bo'lgandan keyin yana bir uyquga agarda ulgurmay qolgansa, maxsus sizga ishlayotgan odamlar bor. Shuni qarab siz yezing, agarda sal yetmayotgan bo'lsa, vaqt yana qo'shamiz. Bo'ldi? Tamam bo'ldi. Halima hamisini bir betga pot qussam. Ya, anaqa bo'lmaydi. Sen unchalik darajadagi odam emassan-da. Birinchi yoz o'y fikrini o'zingning so'z, o'y fikrini keng turda yetkazishga tirish. Qisqacha degan so'z yo'q hozir. Keng turda yetkazib, qancha ideya degan senda bo'lish kerak. O'zing o'y fikri har turli bo'lish kerak. Har bir detalga sen o'zing o'y fikri yetkazgan qobiliyating bor, aqling bor. Mana shu aqlingni qo'sh. Bekor hurullik qilib yotavermay kunda. Umuman tushunishmaslarga mavzu? Ha, hamon tushunish. Men hozir leksiyalarni aytdim. Mumkin qadar endi bugun erta subot kungacha barliq darslarni topshirishni aytishga tirishinglar. Men shanba, yakshanba kunlari ham tekshirib sizlarga o'zinglar ham yaxshi bo'ldi, davomli sizlarga topshirishni ayttinglar deb o'tamayman. Tushungan bo'lsanglar, hozir men topshirishni Platonskiy aytdim. Hammamiz shu topshirishni
orunlaymiz. Leksini yazıp kelimiz. Düşünüşük mü? Tushunduk. Ma'qul, salomat bo'linglar. Saat 2:30da tarbiya soati kirimizamiz.